Ikki tish qo'ylarning narxi 7 milliondan tushmayapti. O'zingiz bir sindiring, Boburjon. 4 million qo'ysam, ja sinmagan bo'ladi, egilib qoladi. 3 milliondan ikki tish qo'zi qo'ylar. 3 milliondan. 3 milliondan 20 ta bir Mana, pachka. hurmatli obunachilar, 3 million so'mdan. 2026 26 yil, Eldor aka, 21 yanvar. 22 yanvar. 22 yanvarmi? Aha. 22 yanvar hafta kuniga. Payshanba. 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 Hurmatli Kelishaveradi, obunachilar, xudo mana. xohlasa, mana qo'yni soni serob, endi ja serob bo'lib serob emas, 40 50 ta bor, xolos. Mana, akalar, 3 million so'mdan. Qo'zi ikki tish 3 To'rtchi ham million. bor. 3 million. To'rtchi ham bor, ha. Xuddi shunday, to'rtchi ham bor. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xohlasa, mana shunaqa takoylari. Tirsillatib turishadi laykni. Xudo xohlasa. Narxini yorib beraveramiz keyin. Qo'rani shartini aytib o'tib keting. Qo'rani sharti: onlayn savdolar yo'q, qo'y tepasiga kelib, qo'y yoqsa olishadi, yoqmasa qo'y bizniki. Kelishdan oldin telefon qiling, qo'y turibdimi, yo'q. Xuddi Turgan bo'lsa, kelib ko'raverasiz, xudo xohlasa. Kelishaveradi.